Ishoninglar, bunaqa mazali закуска yeb ko'rmagansiz. Yoz faslida ayni muddaoda olasiz. Nonlarga surasiz. Ishimizni gazni ustiga yuvilgan baqlajon, болгарский кабачки larimizni qo'yib, birinchi baland olovda, keyin pastroq olovda shunaqa o'ldirib olamiz. Ichlari pishib ketadi. Usti qorayishiga umuman ahamiyat bermang. Aytgancha, man pomidor ham qo'shib yuboryapman. Декор i uchun piyozni ozgina yog'da qovurib, suvda dimlab qo'ydim 15 minutga. Ichlari yaxshilab pishgan pomidor, болгарский кабачки, baqlajonlarimizni shunaqa ustidan tozalab tashlaymiz. Keyin hammasini shunaqa yaxshilab pichoqda maydalab tashlaymiz. Aytgancha, eslatib o'taman, bu начинка ga xohishingizga ko'ra чеснок ham solsangiz bo'ladi. Man ham aynan bitta ikkita зубчик чеснок imni чеснокодавилка da chiqarib, 200-300 gramm yog'ligini suzma, aralash ziravor tuz, yaxshilab aralashtirib tashlaysiz. Aytgancha, aynan shu gazda qilganingizni hisobiga ham sabzavotlarimiz shunaqa o'zgacha maza beradi. Baton nonimizni sariyog'da qovurib, ustiga surib, uytinglarga tortamiz. Mazasi gap bo'lishi mumkin emas.